Mana hozir go'shtni birinchi piyoz solib, piyozdan keyin mana go'sht qo'y go'shtini solib, suyaklari bilan aralashtirib qilinyapti mana. Hozir ozgina qizdirib olamiz. Mana endi hozir sabzi solindi. Sabzini yaxshilab qovuramiz. Mana hozir sabzini bir marta to'ntarib olamiz. Yaxshilab qizartiramiz endi. Hozir ozgina bedana bilan kavartoyni yog'da olib qizdirib olamiz. Yaxshi qizdirib nima qilamiz? Hozir go'sht ham yaxshi pishib oldi. Qo'y go'shti, ya'ni jaydari qora qo'chqor uylanmagan qo'y shirinroq bo'ladi. Yog'liq qinasi. Yog'imiz esa avokado oyilda bo'lyapti, yog'ida bo'lyapti. Hozir mana protsessni davom ettiryapmiz. Hozir suvni soldik. Suvni solgandan keyin mana hozir qaynatib olib keyingi etapga o'tamiz. Hozir bedanalarni nima qilib oldik? Mana kavartoylar bilan bedanalar turibdi. Hozir uni qaynatib olganimizdan keyin mana hozir keyingi etapimiz nima bo'ladi? Guruch solish marosimi bo'ladi. Guruchni yuvib mana solayapmiz. Tashqarida mana yomg'ir ham yog'ib beryapti. Bunga e'tibor berish yo'q. Yomg'ir daraxtga tushadi, bola. Mana hozir solyapmiz. Mana bedanalar sayrab oldi. Aşıkların alan bizi seyyaradır dillar. Dünyanadır dillar, sevdadadır dillar. Aşıkların alan bizi seyyaradır dillar. Dilparadır dillar, ne çaradır dillar. Dilparadır dillar. Aşıkların alam gezip seyyaradır dillar.